Aka, drabelkalar sindiramiz bugun. Drabelkalarimiz 2,5 million so'mdan mislik variantlarini 2 million 800 ming so'mgacha qilib qo'ydik. Alyuminlik variantlarimizni 2 million 100 mingdan to 2 million 200 ming so'mgacha qilib qo'ydik. Drabelkalarimiz tishlarini bitta yaqindan ko'rsatib o'tasiz. 28 tadan pichog'i bo'ladi, 6 3 tadan 6 ta молотковый ichida. Qalin trubadan 6,5 kilovatlik mis motorlar, ikkita balonchasi bor. Xohlagan joyingizga surib tortib ketasiz. Ariol motor. Xo'p. Alyuminlik motorlarimizni ko'rsatamiz. Alyumin motorlarimiz mana bu bo'ladi. Titan motor 3,5 kilovatlik. Bunga ham xuddi shunday garantiyalarni beramiz. Pichoqlari 18 ta, hampalari to'rtburchak, круглый sidan bo'lmaydi. Hammasi buni ham pichoqlariga hamma joyga garantiya beramiz. Bug'doy, makkadon, ho'l, quruq poya, любой narsani o'tkazadi. Klientlarga, xohlaganlarga, bilmaydiganlarga aytib, ishlatib, ko'rsatib, garantiyalarini yozib beramiz.